Birovni разрешение siz снимать qilding. San Musayevdan разрешение so'ramading. San снимать qilding. 10 yilga kirib ketasan тюрьма ga. O'zbekiston qonuni bo'yicha. Man Musayevga dedim, manday tanka turibdi hali. Manday blogerlar turibdi. Man jim turganimga mani og'amga tashlamoqsanmi? San mani брат imga tashlamoqsan Musayevga. Вот. Manga это kanal manga при чём emas. Manda есть. Manda много есть. Aytdim. O'zbekiston qonunida qo'yilgan разрешение человека спрашивать надо. Не надо dedimi? Нет dedimi? Не надо снимать. Человек. Ты снимаешь секретный. O'zbekistonda есть qonun, есть. Есть qonun. 10 yilga kirib ketasan. 10 yilning yana 12 yil qo'shib berishadi. Odamni снимать qilganingga. Вот, тупой. Qanaqadir хейтер larni я любой ni еблю. Это хейтер lar hammasini еблю. Это Musayev O'zbekistondan chiqqan. O'zbekistonni patrioti, O'zbekistonni bayrog'ini tepaga olib chiqadigan bloger. Manday tanki bor. Hali Musayev orqasida tanklar o'ldi deb o'ylamanglar. Biza shundoq narsani прокачать qilsak bor-ku, ayta любой aytda o'tirgan, Amerikada o'tirgan yo anayoqda o'tirgan любой ahmog'ingni ебаться qila olaman man нахуй ga. Ana aytdiki, man мелочь школик onam bor-ku, boboyam o'lib ketadi boboyligicha qolib. Ko'tini qisolmay. Ambar ko'tiga kirib yo butilka kiradi. Butilka emas, turba ko'tiga kiradi yaxshigina. Ikkita yo'ligini qoladi jalab boboyga. Ko'tiga purjinani tiqib qo'ymaganiga rahmat deyish kerak.